Şu kunlarda İçki İşlər Vazirligi Akademiyası professor oxucularından ibarat işçi guruh viloyatimizda bo'lib, Termiz shahrining kriminogen vaziyatda og'ir majnuntol mahallasida joriy etilgan fuqarobay ishlash bo'yicha hudud metodikasini o'rganmoqda. Maqsad aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, ijobiy natijalarni esa ommalashtirish choralarini ko'rishdan iborat. Aytishkerakki, so'nggi yillarda hududlardagi kriminogen vaziyatdan kelib chiqib, uning yechimini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishda samaradorlikka erishishdek vazifalarga Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari ham jalb etilgan. Masalan, o'tgan yili Termiz shahrining nisbatan aholisi zich joylashgan hududi Alpomish mahallasida ko'chma mahalla huquq tartibot maskani tashkil etilib, maskanda kunutun navbatchilik olib borish imkoniyati yaratilgan edi va bu amaliyot amalda kutilgan natijani berdi. Endigi navbatda Ichki ishlar vazirligi Akademiyasi professor o'qituvchilardan iborat ishchi guruh huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni jilovlash maqsadida fuqarobay ishlash metodikasi bo'yicha tatbiq etilgan chora-tadbirlarni Termiz shahar Majnuntol mahallasi misolida o'rgandi. O'rganishlar davomida mahalladagi kriminogen vaziyat, jinoyatchilikning sabablari va ularga imkon bergan shart-sharoitlar chuqur tahlil etilib, aholini qiynab kelayotgan muammolarga ham alohida e'tibor qaratildi. Bundan tashqari ishchi guruh Termiz shahridagi jinoyatchilikdan xoli bo'lgan ayrim mahallalarning ijobiy tajribalari o'rganib, ushbu ilg'or tajribalarni viloyatning boshqa hududlariga ham ommalashtirish bo'yicha taklif va tavsiyalar ishlab chiqdi. Shu bilan birga ichki ishlar organlarining hududda sodir etilayotgan jinoyatlarni issiq izidan ochish, aybdorlarni fosh etish faoliyatini usubiy ta'minlash bo'yicha ham targ'ibot tadbirlari olib borildi. E'tiborli jihati, akademiya professor o'qituvchilari tomonidan jamoat xavfsizligini ta'minlovchi boshqa subyektlar bilan profilaktika inspektorlarining hamkorligi mavzusida mashg'ulotlar tashkil etilib, hamkorlikda ishni to'g'ri tashkil etish usullari bo'yicha Majnuntol mahallasi faollari hamda joylarda xizmat olib borayotgan barcha profilaktika inspektorlariga onlayn tarzda tushuntirish ishlari olib borildi.